Barcha barchaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz vatandoshlar, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan har doimgidek Sohrob. Do'stlar, bugun sizlarga 3 xonalik, juda ham chiroyli remont qilingan uyni ko'rsatib beraman. Bu uyimiz yangi qurilgan uylardan, g'ishlik domlardan. Hozir uyning joylashgan joyini ko'rsatib o'tamiz. Marhamat, videoni oxirigacha tomosha qiling va do'stlaringiz bilan bo'lishing. Do'stlar, sizlarga ko'rsatadigan xonadonimiz mana shu domda joylashgan. Bu 8 etajlik dom, xonadonimiz 5-etajda joylashgan. Lift bor. Mana shu domning oldi tomoni mana. Oldida mashina qo'yish uchun joylar yetarlicha, juda ham ko'p. To'g'rimizda mana stadion, mini stadion qilingan. Mana bu tomonida esa bolalar o'yingohi bor. Bu Samkoch hududida joylashgan Muljal Jasmine restorani yoki bo'lmasam Samkoch Isuzu avtozavodi bo'ladi. Mana oldi tomonlari juda ham yaxshi ko'rinishi, archalar ekilgan. Domning fasad qismi mana shunday kosmetika remont bo'lgan. Uyimiz juda ham chiroyli, 3 xona, umumiy maydoni 125 metr kvadrat, mana shu yerdan podizga kirish qismi. Uyda lift bor. Lekin liftimiz hozircha ishlagani yo'q. Kechqurun chiqamiz. Mana shu yerda lifti. Zina bo'ylab chiqamiz 5-etajga. Do'stlar, 5-qavatga ko'tarildik. Mana podizda ko'rinishi. Lift mana shu tomonda. Xonadonimizning kirish eshigi mana shu. Ichkariga kiramiz. Eshiklarni ko'rsatib o'taman. Mana shunday juda ham yaxshi sifatli eshik turibdi. Mana shunday qalin eshikdan qo'yilgan kirish eshigi. Bismillahir rohmanir rohim. Ichkariga kirganimizda mana uyimizning ko'rinishi, holdi ko'rinishi juda ham chiroyli remont bo'lgan, sifatli. Prixoshka mana shunday ko'rinishga ega. Mana shu joyi kafel bo'lgan, qolgan joylar laminat tashlangan. Hozir mana kirish eshigini ko'rsatib o'taman. Mana prixoshkasi. Devorlar aboy qilingan. Xo'p, mana shu o'ng tomonimizda bu yerda bitta tualet qilingan, hojatxona, hamom tualet alohida. Devorlar kafel, mana suv uchun ariston bor, yana u tomonda to'q kontrni katyol ham bor. Suvni yoqib ko'rsataman. Mana suvi bor, postoyanni suv. Eshigi akva qilingan. Uyimiz 3 xona, umumiy maydoni 125 metr kvadrat. Juda ham katta. Xo'p, mana shu joy katta hol qilingan. To'g'rimizda mana shunday manzara qilib qo'yibdi devorga. Juda ham chiroyli remontlari. Patologini ko'rsataman. Aboy qilingan patologi ham gipsokarton ustidan. Pollari laminat. Mana shu xonadan boshlaymiz. Eshiklari ham juda ham yaxshi sifatli eshiklardan, Rasulov eshiklaridan. Bu xonamiz oshxona. Oshxona ham mana juda ham chiroyli, oyoqdagilari kafel bo'lgan. Devorlari aboy, moyisha aboydan. Patolog qismi plastik qilingan. Mana shu oshxonasi. Kuxinni garnitur juda ham yaxshisidan qo'yilgan. Bu yerda moykasi. Stiralni mashinka uchun joy. Gaz plitasi bor, vetishka qo'yilgan. Deraza romlari hamma xonada bor, glukhoy xona yo'q. Oyoqdagi polnasta kafel bo'lgan. Mana shu oshxonasi. Oshxonadan balkonga chiqish uchun joy bor, mana shu joyda mana. Bu yerda mana do'q kontrni katyolda yaxshi turibdi. Uyda isitish moslamasi. Oshxona, koridor, prixoshka, hamon tualetlarga topli pol sistemasi bor. Qolgan joylar radiatorni ham isiydi. Mana bu yerda balkon, juda ham katta deraza romi bor. Akva yaxshisidan qo'yilgan. Mana ko'rsatib o'taman. Devorlari aboy qilingan. Hozir keyingi xonalarni ko'ramiz. Mana bu xona bitta bolalar uchun yotoqxona qilingan. Patologi. Mana aytib o'tgandek, radiatorlar qo'yilgan, qishki isitish sistemasi mana shunday. Bu yerdan ham balkonga chiqish uchun eshik qo'yilgan. Mana
Hozirgi balkonimiz. Detskidan chiqsa bo'ladi. Kattalar uchun yotoqxonasini ko'ramiz. Mana shu yerda. Mana ota-onalar uchun yotoqxona. Juda ham katta spalniya tushgan. Mana shu kattalar uchun yotoqxonasi. Patologini ko'rsataman. Juda ham chiroyli qilingan mana patologlar. Laminat yaxshisidan tashlangan polga. Mana shu joyda dvuspalni karavat qo'yiladi. Mana shu joyga televizor uchun mana shu yerda joy qilingan. Mana bu yerda ham juda ham katta deraza rom tushgan. Quyosh yaxshi tushish uchun. Do'stlar, uyimiz sotilishdan maqsad uy egalari boshqa davlatga, ya'ni Amerikaga ko'chib ketgan. Anchadan beri bu uy turibdi, hech kim yashamaydi. Shuning uchun sotilyapti uyimiz. Hozir zalni ko'ramiz. Mana shu yerda mana tepli pol sistemasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda mana mehmonxona, 2 tabaqali eshik qo'yilgan mehmonxonaga. Juda ham katta zal tushgan, mana zalni ko'rinishi. Patolog mana shunday ko'rinishga ega. Juda ham chiroyli xandal qo'yilgan o'rtaga. To'g'riga televizor uchun joy qilingan. Bu yerda ham mana shunday radiatorlar qo'yilgan. Mana domning orqa tomonini ko'rsatib o'taman. Bu Samkoch hududida joylashgan, mana 5-etajdan tashqarini ko'rinishi. Mana shu zalda. Mana bu yerda hozir hammomni ko'ramiz. Vannasini. Mana vannasini ko'rsatib o'taman. Vanna mana shunday, mana suv shilka uchun joy qilingan. Devorlari kafel bo'lgan. Mana shunaqa kafelda patolog plastik ventilyatsiyasi bor. Oyoqdagi ham kafel. Mana shu joylar prixoshka, koridor, topli pol bo'lgan, eshigi akvadan. Qaytaraman do'stlar. Uyimizning umumiy maydoni 125 metr kvadrat, 3 xona. Remontini mana o'zingiz ko'rdingiz, juda ham chiroyli remont bo'lgan. Uy egalari Amerikada yashashadi. Uy ichini kerak emasligi uchun sotilyapti. Uyning narxi 85 ming dollar savdosi bor. Hamma hujjatlari joyida. Bemalol оформлениени бўлади номингизга. Уй эгалари qarindoshlariga доверение tashlab ketgan. Sotish huquqini berib ketgan. Kimga qiziq bo'lsa, marhamat telefon qilingizlar, fikr va takliflaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Hammaga katta rahmat.